bismillahir rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim sekulyarizm islom mezonida de mavzusida darsimiz davom etyapti bugun yigirma birinchi aprel ikki ming yigirma ikkinchi yil o'tgan darsda uchinchi bobdan ya'ni yevropa hayotidagi sekulalizm ko'rinishlari mavzusidan axloq bo'limidagi sekularizm, sekularizm masalasiga kirdik shundan kanisa hayotidan yevropa uzilgach dinsiz axloq ko'rinishlari olti xil ko'rinishda paydo bo'lganligini zikr qildik ijtimoiy kelishuv yo'nalishi tabiiylik yo'nalishi aqliy axloq o'rnatish yo'nalishi kommunistlarni o'zlariga xos bir axloq uslublari jamiyatni bir butun a'zo deyuvchilar va manfaat ustiga axloq quruvchilar va keyin psixologik axloq yo'nalishi sohiblarini gapirdik oxirida va bu yo'nalishlar dinsiz axloq yo'nalishlarining hammasi yahudlarni rejasi bilan amalga oshirilganligini gapirdik endi bugungi mavzuda ana shu axloqsiz jamiyatlardagi ba'zi zararlar ko'rinishlarini aytib o'tamiz nima natijalarga olib keldi dinsiz axloq ya'ni axloqni dindan ajratish demak yevropa dindan va axloqdan uzildi üzüldü. kanisadan uzildim degan davo bilan shundan keyin jamiyat o'rtasidagi muomala manfaat ustiga qoyim bo'ladigan bo'ldi uni ijtimoiy kelishuv deb nomlashdi yoki tijoriy axloq deb ya'ni nimadan foyda bo'lsa o'sha narsa xulq nimadanki foyda bo'lmasa u narsa axloqsizlik ana shu tijoriy axloq degani yoki ijtimoiy axloq manfaat ustiga axloq qurilishligi endi shunga bitta bir misol keltiriladi zarariga buki masalasida ya'ni insonning sha'ni iffati masalasida xususan ayol masalasida qay darajada zararlar keltirib chiqadi chunki o'zi axloqni eng katta ko'rinishi iffatda ko'rinadida g'arb hayotidan u kapitalistik hayoti bo'ladimi yoki sharqdagi dinsizlik hayoti kommunistlik hayoti bo'ladimi mana shundan misollar keltiriladi ayolning jamiyatdagi o'rni qay darajada xatarlik holatga kelib qoldi jamiyat dinsizlashgandan va axloqsizlashgandan keyin aslida avvalda kanisa ayolga shayton nazari bilan qarardi buni avvalgi darslarda ham o'tdik ko'zing bir ayolga tushsa seni shaytonga ko'zing tushyapti uning ovozi shaytonning ovozi deb gapirardi keyin bu jarlikni mutlaqo aks tarafida o'tgan darsda aytganimiz freyd nazariyasi keldi ayolga u mutlaqo jins bilan nazar solish hatto inson o'zining onasiga ham asli jinsiy muhabbati bo'ladi degan davolarni ko'tarib keldi o'tgan darsda gapirdik buni endi bu tomonga o'tib ketdida aks tomoniga bu gaplar yevropaga qadimdan grek afsonalaridan kirgan o'zi ya'ni ayolni bir yomonlik manbasi faqat bir shahvat manbasi deb bilish keyin tavrotga ko'chirilgan grek afsonalaridan buzilgan holatda tavrotga olib kirilingan tavrotda o'tgan mavzularda aytganimizdek injilda ham shunaqangi qo'shilgan gaplar bor odamzodni xatokorligining sababi ayol kishi deb e'tiqod qilishadi keyin fransiya qo'zg'oloni bo'lgach ayolning ozod qilinishi masalasi ko'tarilib chiqdi ya'ni go'yoki ana shu kanisani yahudiylar va nasvoniylarni ayolga bo'lgan unaqangi yov qarashidan ayol kishini ozod qilishimiz kerak degan davoni ko'tarib chiqishdi fransiya qo'zg'olonida uni kim ko'tarib chiqdi asosiy manfaatdorlar bundan rosmonlar ya'ni shu kapital ishbilarmonlar ularga ishchi kuchi kerak edi va arzon ishchilar kerak erkaklar arzon ishga ko'nmaydi odatda bunaqangi arzon ishlar mayda ichida ishlarni ayollar qiladi ayollarni ishlataylik işte deyishsa kanisani eskicha nazariyasi bo'yicha ayol kishi ishlash kerak emas uyda o'tirish kerak faqat shuning uchun ular ana shu da'voni ko'tarib chiqdi zavod fabrika sohiblari ayollarga erkinlik berishimiz kerak endi ayollar tushunmaydi buni o'ylaydiki menga g'amxo'rlik qilyapti deb o'ylaydi maqsadi esa ularni ayollarni ko'chaga olib chiqib jamiyatni buzish farzandlar tarbiyasini yo'qotish ayolni o'zini buzish ana shunday qilib arzimas narxga zavod fabrikalarda kapital ishbilarmonlar ayollarni ishlatishi boshlandi avvalda ayollar bundan foyda topib xursand bo'ldi hamma yoqda bu ovoza bo'ldi ishlasa mana ayollar ham bo'lar ekan pul kelyapti va keyin insoniyat hayotini buzishni rejasidagia shu yahudiylar bu narsani dastakladi ayolni ishlashlik masalasini ya'ni ayolni ozodligi davosini ko'tarib chiqdi ular gazeta jurnallarda hammasida shu gapirilardi bu talbudiylarni jamiyatni buzishdagi rejasi edi ya'ni shu yahudiylar talmudiylar mana shu haqida ingliz kotibasi yozuvchisi anna ruyd degani aytadi ayol qizlarimiz uyda ishlashligi xizmatkordek bo'lib o'sha ularni zavod fabrikalar ishlashligidan yengilroqku chunki zavod fabrikada ishlayotgan ayollarga qarasang ishchi kiyimida usti boshi kir og'ir mehnatda bizni shaharlarimiz ham musulmonlarni shaharlaridan o'rnak olsa bo'lmaydimi deb gapirgan yani ana shu kofir yozuvchi ayol ingliz yozuvchisi aytyapti chunki musulmonlarni shaharlariga qarasang ularda ham ayollar ishlasa ham uyda ishlaydi iffatini saqlab pokizaligini saqlab o'ziga xos ishni qiladi masalan ovqat pishiradi to'qimachilik qiladi tikadi va keyin o'sha uydagi xizmatkorlariga qarasang ham uy egalari xizmatkorlarga hech qanday tegachog'lik qilmaydi va ularga o'zining farzandiga muomala qilgandek muomala qiladi ammo bizni ingliz o'lkalarda qarasang bizni qizlarimiz hamma razolatga botgan erkaklarga aralashib ishlab nimaga biz ayolni o'zining fitrati tabiatiga muvofiq ishdan ayirib shu samomiy divonatlardai aytilinganidek ayolni fitratidagi ishdan ayirib uni erkaklarni ishiga mubtalo qilishimiz kerak deb e'tiroz bildirib tahlil qilib chiqqan mana bu o'sha ayollarni ichidagi g'arb ayollarini o'zlarini e'tirozlari avvalda aldanishgan ayolni erkinligi degan masalaga lekin keyin tushunib yetishdi mana shuni musulmonlar hayoti ularga hattoki ayollarini hayoti mana havas qilinmaydigan bo'lib qolgan endi bu aqlni ishlatganiga albatta aqlni ishlatmagani haligacha o'sha g'arb hayotini o'ziga o'rnak deb biladi yana shunday lidi kok degani aytadi kotibalardan erkak ayollar aralash bo'lib ishlashi mana g'arb hayotidagidek bankda maktabda va hkazo hamma yoqda bu erkaklarni manfaati uchun chiqarilgan narsa deyapti ayolga o'z fitratiga qarshi unga bir oylik bilan tama berilgan ya'ni asli bu ish erkaklar bilan aralashish ayolni fitratiga qarshi bo'lsada deyapti unga pul berib oylik berib buni tamalantirilgan qanchalik erkak ayol aralashsa valad zino ko'payishi shunchalik bo'ladi va keyin bunda ayol kishiga ham keladigan baloning kattaligi hech kimga sir emas ya'ni ayolni tug'dirishadida farzandlari bilan bir ittak qilib tashlab ketishadi demoqchi shuning uchun ham ey otalar sizlarni bu qizlaring topib kelayotgan bir necha dirhamlar ya'ni bu sariq chaqa demoqchida ya'ni o'sha aldab qo'ymasin zavodda fabrikada yoki boshqa korxonalarda ishlab topayotgan pullari ularning oqibati biz yuqorida zikr qilgan narsaga borib taqaladi modom erkaklar bilan ayollar ishxonalarda ajratilmasa deyapti chunki aksar valad zinolar ana yani shunaqa erkak ayollar aralash ishlaydigan zavod fabrikalardan vujudga keladi va uyda ham xuddi shunday erkak ayol aralash bo'lib xizmatkorlik qiladigan uylardan vujudga keladi ana shular ko'p o'sha xonadondagi ayollar ishchi ayollar xatarga mubtalo bo'ladi agarda hozirgi zamonda homilani oldini olish tushirish asboblari bo'lmaganda edi valadi zinolar va mas'uliyatsiz farzandlar bundanda ko'pligini ko'rardik deyapti mana shu yerda yuqoridagi ayolni gapi tugadi bu ham bir tasdig'i va sadoqaa vahuakazub deganlaridek rasululloh sallalloh alayhi vasallam asli o'zlari kofir de, bo'lishsada lekin rost gapni aytishyapti erkak ayol aralashishligi ortidan yani axloqsiz jamiyatni ortidan kelib chiqayotgan zararlar lekin bu ogohlantirishlarga g'arb siyosatchilari parvo qilmadi aksincha ular o'zi jamiyatni buzish kerak shuning uchun bu ogohlantirilishlardagi xatarlarni yo'qqa chiqarishlikni evazini ular taqdim qildi ya'ni hozir varad ko'payib ketadi deb xatarini shu deyaptiku ular shuni xatarini oldini olish uchun aytdiki homilani oldini oladigan narsalar ixtiro qilamiz dedi dori darmon yoki boshqa narsalar ular aksincha ixtilot erkak ayol aralashishligiga targ'ib qila boshladi masalan bertrand rusel aytadi men aslida erkak degan jins bilan ayol degan jinsni o'rtasidagi farqni ajratishni bilmayman deyapti uni farqi yo'q demoqchi to'g'ri ayol yosh bolalariga qarash kerak va o'shanga yarasha tayyorgarlik ko'rish kerak lekin bu erkak bilan ayolni ajratish taqozo qilmaydi bu xuddiki dehqon bilan tegirmonchining ishi vazifasidek narsa xolos deyapti ya'ni dehqon yetkazib beradi bug'doyni tegirmonchi yashib yanchib beradi erkak bilan ayolni ham ishi shunday ularni bundan boshqa farqi yo'q ikkalasini ham qolgan narsalarda huquqlari teng ishlashi kerak ayollar ham erkaklardek deyapti keyin ularni talablari yana rivojlanib bordi keyin erkaklar bilan ayollar fasotdda teng bo'lishi talab qilib chiqildi ya'ni masalan erkaklar istagan ayol bilan yurib ketaveradiku nimaga ayollarni shunday qilishga haqqi yo'q deb ayollarni buzuqlikka targ'ib qilish boshlandi odam teng huquqli bo'lgandan shunday bo'lishi kerakda biz ana shu konstitutsiya darsida ham gapirdikku agar o'sha konstitutsiyada yozilgandek erkak ayol teng huquqliligiga chidalinsa juda yomon oqibatlarga olib keladi uki mana erkaklar istaganidek ko'ngil ko'ngilxushlik qilib yurganidek ayollar ham shunaqa qilishi mumkin degan narsa shuni chiqarishdi oxiri mana shu aytadi shu haqida jinsiy nazariya qarash deyapti bu tabiiy deb uni qarash kerak ya'ni xuddiki mana erkak ovqat yeyishga haqqi borligidek ayolda ham ovqat yeyishga haqqi bor o'rtasida ixtilof chiqarmaslik kerak shunga o'xshash erkak xohlagan ayoli bilan shu rag'batini qondirishga haqqi bo'lganidek ayol ham xohlagan erkagi bilan rag'batini qondirishga haqqi bor bu fazilat ya'ni erkakni ayoldan afzalligi demoqchi hech qanday de qiymatsiz jaholatdan boshqa narsa emas bu ayollarni erkaklarni huquqidak jinsiy huquqi bor deb davo qilib chiqdi mana shu btau gaplari bu keyin rashk degan narsa ham u oqlovchi bo'lmaydi insonni erkak ayolni o'rtasidagi farqni ajratishga degan davoni ko'tarib chiqdi ya'ni masalan otalar yoki erlar qizlarini xotinlarini rashk davosi bilan ham birovga o'sha moyil bo'lishidan to'sishga haqqi yo'q rashk huquqmas ya'ni senga huquq bermaydi qizingni yoki xotiningni cheklashingga degan davo balki bu zararlik davo zararlik tuyg'u rashk tuyg'usi bu xato tuyg'u degan davolarni de da olib chiqdi mana shunga bir misol qilib aytadi endi n yor nyu york shahridagi bir yozuvchi aytadiki avvallarda nyu yorkda zino jinoyat edi ya'ni eri bor xotin zino qilishligi qamoq jazosi bilan jazolanardi keyin uni qonuniy tarzda lekin tadbiqi zaif edi nomiga shunchaki lekin qonuniy tarzda tadbiqi yo'q keyin bu ayollarni huquqini tengligini davo qiluvchilar o'sha qonunni aslida amal qilinmasa ham yo'qotishni talab qilib chiqdilar zinoni jinoyat degan qonunni qamoq jazosi borda nimaga u amal qilinmasa ham uni yo'qotishni talab qilib chiqishdi chunki aytishdiki bu qonun qonun tarzida turar ekan bir otami biror ermi qizi yoki xotini zino qilib qo'ysa o'sha qonunni eshitib qolgan bo'lsa bir kun kunemas bir kun chiqadida o'sha amal qilinmaydigan qonunni davlatdan talab qiladi u rashkki kelib meni yani qizim zino qilibdi yoki xotinim zino qilibdi deb o'sha zino qilgan erkakni jazolashni talab qiladi bu esa ayolni huquqiga cheklov tug'diradi hamma erkaklar keyin rashk deb o'zini atrofidagi ayollarni qizini xotinini singlisi opasini huquqlarini cheklovveradi shuning uchun o'sha qonunni olib tashlashlik kerak deb talab qilib chiqishdi demak rashk jinoyat bo'lyapti endi mana bu nazariyalarga eng katta asos solgan odam o'tgan darsda aytganimiz frey va uning nafsiy tahlil nazariyasi uki psixologiya aytdiku insonni jinsiy fikrlashini xuddiki hayvonni jinsiy fikrlashidek tasavvur berdi odamzodga u hayvonlar mana katta bo'lib o'zini onasiga ham qo'shilib ketaveradi o'sha uchun o'zini dadasini ham o'ldiradi kerak bo'lsa inson ham hayvon insonda ham xuddi shunaqa jarayonlar bo'ladi degan fikrni berdi u odam mana shundan kelib chiqdi bunaqangi rashk degan tuyg'uni yo'qotish mana shu fredni nazariyasi eng katta buzilishni asosi ekanligi haqida gustav flujil aytadi almoniyalik sharqshunos bo'lib ana shu fredga o'xshagan nafsiy tahlilchilar ya'ni psixologlar ular taqlidiy moniylarni tabiiy odamga zid deb talqin qildilar taqlidiy moniylar degani shu paytgacha odamzod o'zi taqlid qilib kelgan ki diniy axloqiy qarashlar borku zino yomon mahramlarga teginish yomon degan gaplarni ana shuni yo'qotib berdi demoqchi taqlidiy moniylarni tabiiy bashariyatlikka zid bo'ldi berdi u tabiiy bashariyat o'shanaqa narsalarda cheklovlardan ozod bo'lishi kerak uni fikricha uni ta'siridan odamlar komil ozodlikni istab chiqdilar har qanday qaydlardan ozodlik jins sohasida xususan ya'ni jinsiy aloqa odamlarda har qanaqangi qaydlardan hol bo'lishi kerak mahram nomahram birovni undan nikohida emas zino degan gaplar hammasi ular taqlidiy eskicha fikrlar ularni fikricha ya'ni mana shundan keyin jamiyatni ichida erkaklarni ayollar ustidan va farzandlari ustidan kuzatuvi va boshqaruvi yo'qoldi chunki agar otalar qizlarini kuzatsa ana shunaqa kim bilan yuribdi kim bilan don olishyapti şey xotinini singlisini kuzatsa ular birdan qonunga murojaat qiladi ota keyin jazolanadi ana shunday qilib umuman boshqaruv yo'qoldi erkaklarni ayollarni ustidan u fritni aytishicha inson jinsiy rag'batlarini qamash harom halol deb ya'ni u insonda nafsiy zararlar keltirib chiqaradi ya'ni psixologik zararlar bo'g'iladi odam chuqur zararlar shuni ortidan yomon bir ta'sirlar kelib chiqadi shuning uchun uni erkini berish kerak nafsni deydi u endi axloq va fazilat tubanlashishi shu darajaga yetdiki g'arb hayotida oxiri amerikanlar qiz bola balog'atga yetgandan keyin bokira bo'lib turaverishligi unga saraton kasalligini keltirib chiqaradi deb shunga tabobatdan ba'zaan shunaqangi fitrati buzilgan odamlarni gaplarini dalil qila boshlashdi o'shunaqangi tabiblarni ham chiqarishdi keyin ular o'zicha ilmiy tajribalar tadqiqot tahlillar deb isbotlab berdi de. bo'lmagan narsani ayol kishi balog'atga yetgandan keyin qiz bola ya'ni bokira bo'lib uzoq vaqt turaverishi saraton kasalini keltirib chiqarar ekan yani. shuning uchun nima qilish kerak bokiralik ayb balog'atga yetgandan bokiraligi yo'qolishi kerak qiz bolani kim buni agar jinoyat deb bilsa otalar qizlarini ana shu uchun tergasa bu unga zulm qilayotgan bo'ladi qizini xuddiki kasallikka mubtala qilayotgan bo'ladi u tezda u bokiralikdan xalos bo'lish kerak degan tabiblar chiqdi hattoki keyin vaziyat undan ham tubanlashdi yosh bolalar bilan ularni yani o'g'irlab ketib mana meksikada ko'pincha braziliyada ularni zo'rlash ularni bozorlarda xuddiki tovuq sotilgandek qilib sotish paydo bo'ldi ibtidoiy madrasalar ya'ni boshlang'ich madrasalarda narkotik yoki jinsiy narsalar odatiy holga aylandi va er xotin o'rtasidagi xiyonat taqlidga aylandi keyin buni filmlarda ham tadbiq qilishdi hech kim buni inkor qilishi mumkin emas tabiiy holde gap hatto islomiy o'lkalarda ham keyin olib kirishdida shunaqa filmlarni asosiy g'oyasi mana shu er xotin o'rtasidagi xiyonatni tabiiy holat deb talqin qilinadi buni o'sha bizni ichimizdagi islomiy xalqlar ichidagi g'arb tomonidan shu moliyaviylashtiriladigan sinema ilmoniylar o'shalar amalga oshiradida buni hamma davlatda bor bu arab davlatlarida ham yoki ajam davlatlarida ham hamma musulmon davlatlarda bor unaqani sinema va qizlar ota onasining ko'z o'ngida buzuqlik qilishligi inkor qilib bo'lmas tabiiy holatga keldi endi mana shu holatga g'arb hayoti borishligidan bundan oltmish yetmish yillar avval tahlilchilar ogohlantirib ketgan g'arbni o'zida bir ming to'qqiz yuz yigirma to'qqizinchi yilda vol durant mana shu narsadan ogohlantirib aytgan hozir biz homilani man qiluvchi narsalar ixtiro qilyapmiz degan o'sha paytlarda endi ixtiro qilinayotgandida de? yoki boshqa uslublari mana yani dori ayollar ichiga o'rnatiladigan narsa erkaklar ishlatadigan hamma homilani man qiladigan narsalar erkeller, lekin biz buni axloqqa zararini o'ylamayapmiz bundan chunki faqat er xotinlar foydalanmaydiku degan o'zi odatda er xotinlar undan foydalanmaydi homilani man qiluvchi narsalardan kim foydalanadi undan odatda undan zino qilayotganlar foydalanadi endi avval insonlar erkin jinsini qondirish uchun erkin ko'rinishda hech narsadan qo'rqmay farzand bo'lib qolishdan uylanishga majbur bo'lardi endi esa biz ana shu odamlarni e, zino qilayotgan paytda ularni xayolidagi to'siqlarni bu dorilarni boshqa vositalarni ixtiro qilib olib tashladik ularga osonlashtirib berdik mas'uliyatsizlikni endi uylanmaydi uylanmasa mana homilani oldini olib xohlagandek qilib jinsini e, qondirib yuraveradi oila degan narsa bo'lsa ota farzandidan mas'ul degan tuyg'ular bo'ladi va tarbiya bo'ladi bu bilan esa bu homilani oldini oladigan narsalar bilan bularni hammasi uylanishga targ'ib ota bola o'rtasidagi aloqa bular hammasi yo'qqa chiqdi kelajakda hali buni zararini axloqiy ko'rinishda bizni avlodlarimiz ko'radi deb ogohlantirib ketgan bo'lgan oradan mana yetmish yil sakson yillar o'tdi balki yuz yil endi bir ming to'qqiz yuz yigirma to'qqizinchi yillarda gapirgan bo'lsa salkam yuz yil o'tdi shu zararni hozir ko'ryapti g'arb hayoti keyin bir kunmas bir kun oila qurish niyati paydo bo'lsa ham jamiyatni ichidagi yoshlarda oila avval qarasang kanisalarda qurilardi deyapti kanisada oila qurilar ekan baribir axloq kanisani axloqi ibodat ruhi muqaddas degan tushuncha oilani ya'ni shunaqa narsalar bo'lardi g'arb buni ham yo'qotdi nikohni kanisada emas zaksxonada qilinadigan bo'ldi bu nikohni qarasang keyin siyosiy nikohga o'xshaydi xuddiki unda bir muqaddaslik yo'q unda aytilnayotgan gaplar ham avval kaisda aytilotgan bir muqaddas kalimalar emas siyosiy istilohlar falon qonun bilan falon guvohlarni oldida sen nikohladik faloncha moddaga binoan deb oilani muqaddasligi yo'qoldi deyapti endi ular kanisa deb gapirayotgan bo'lsa bizni o'lkalarda endi hozir kanisa emas masjiddan uzib o'sha xonalarda nikoh qilinishi ham xuddi shu maqsaddada u ham masjidda o'qigan nikohinizni nikoh sanashmaydi agar zaksdan o'tmasangiz balki jinoiy javobgarlikka tortilasiz agar xonada zaks qonuniy zaksdan o'tmay quruq masjidda nikoh o'qib olsangiz aytishdiku mana vallomat bo'lsa ham qaysiki mulla nikohini o'qisa jazoga tortilinadib bundan maqsad nima ekan mana qarang g'arbda maqsad nima bo'lgan bundan maqsad o'sha uki oila qurishni muqaddasligini yo'qotib uni bir siyosiy rasmiyatchilikka aylantirish faqat bir qonuniy narsa u go'yoki u xohlagan paytida ikkalasini ham huquqi teng bo'ladi bo'ladiki erkakda ham ayolda ham u oilani buzishga qonun oldida huquqi barvar ularni diniy nikoh bo'lsachi kanisani dinidami kerak bo'lsa islomdami unday emas xohlagan xohlaganday qilib buzib ketavermaydi nikohni o'zinig shartlari bor erkakni qo'lida bo'ladi uni buzish ayol ozroq bir hissiyoti kelib ketsa jahli chiqib birdaniga qonuniy talab qilib buziboemaydi keyin ularda o'sha qonuniy nikohdan keyin e, bir eslab zavqlanib yuradigan nikoh vaqtidagi bir xotiralar ham bo'lmaydi deyapti mana yani, islomiy nikohda ham qadimda kanisadagi nikohda ham nikoh marosimi bo'lgan xutba u keyin bir umrlik bir yodda qoladigan bir marosim bo'lib o'tganda ya'ni Ha, bu zaks qonlar qonuniy nikohdan o'tishda bo'lsa unaqa narsalar yo'q deyapti xotira bo'lib qolib yani. ketadigan keyin ular bir uyga borib yashashni işte boshlaydi ularni uylarini ham ular qarasang fayzsiz ruhsiz bir kulbadan iborat bo'ladi ya'ni kulba deganda endi bu shu majoziy ma'noda aytyapti ruhiy ozuqa yo'q uyda ham xuddiki ishxonadagi odamlardek yashashadi ertalab keladi kechqurun ketadi kechqurun keladi ertalab ketadi bir hayot ya'ni ramziy narsalardan iborat bo'lib qolgan ruhiyat yo'q ma'naviyat yo'q keyin bunaqangi hayotda nikohdan ko'p o'tmasdan ko'rasan ayol umidi puchga chiqqanini chunki u o'ylagan narsani topmadi to'rtta devordan boshqa narsa yo'q u uyni ichida shuning uchun keyin ayol tinimsiz ko'chaga qochishga harakat qiladi ana shunaqangi ruhsiz fayzsiz uydan erkak ham xuddi shunday ayolida o'zi istagan ruhiy ma'naviy ozuqani topmaydi rob hayotda erkak hayoti ham ayolniki ham keyin erkak ham xuddi shunday vaqt topdim degandan ko'chaga qochishga shoshiladi islomda nima deyilgan er xotin o'rtasidagi aloqani mavadda va rohma va keyin ularni jamlab turadigan uyni va uni ichidagi muhitni sakan degan odam ko'cha ko'ydan bezora chiqib uyga kelib xotirjamlik topadi degan ueda g'arbda unaqangi hayot yo'q ayolni ham o'zini ishi boshidan oshib yotibdi u ham ishga ketishi kerak dam olishi kerak erkak ham xuddi shunday uyda sakan yo'q shuning uchun ular vaqt topdim degandan dam olishga ko'chaga chopadi dei islomiy hayotda bu bo'lsa nima bo'ladi vaqt topdim degandan inson dam olishga uyga chopadi endi ularning nikohi quruq jinsiy aloqadan iborat bo'lib qolgandan ularni o'rtasida bir ruhiy ozuqa bo'lmagandan keyin bunaqangi hayot o'limga mahkum ya'ni unaqangi oila shuning uchun ham keyin ko'p taloqlar vujudga keladi ajrashishlar ana shuni tasdig'ini o'sha g'arbdagi siyosatchilar aktyor aktrisalar qo'shiqchi shunaqa xonandalar o'zimizdekida ham hayotida ko'rasizku ularda pul bor uy joy bor hamma narsa bor nimaga erga tegyadi ajrashadi xotin oladi qo'yib yuboraveradi oddiy bunday dehqonlar hayotida uchramaydigan darajada ko'p muammo ularni oilaviy hayotida uchraydi buni sababi mana shu ular oilani bir ruhiy ozuqa ustiga qurmaydi moddiy oilasi yani, ham ularni mana shu hammasi vol duranni yuqoridagi shu tahlilchi budan yuz yil avval aytgan gaplari bugun hammasi tasdig'ini topib turibdi endi keyinchalik g'arbda shunday hayot vujuga şey keldiki ayol erkak bilan teng huquqli ishlashga haqqi bor degandan o'n sakkiz yoshga yetgan qiz ishlash uchun uydan chiqarib yuboriladigan holatga keldi o'zi ham chiqib ketadi yoki ota onasi ham chiqarib yuboradi endi bor bo'ldi ishlasan deb xuddiki mana hayvonlar olamida shundayku ma'lum yoshga yetgandan keyin qarasangiz tishlab e, shoxlab yotadi bolalarini bo'ldi endi ket degandek qilib hayvondan inson kelib chiqqan degandan keyin o'sha hayvondagi axloqlarni xuddi shunday inson hayotiga ham qo'llashdi o'n sakkizga kirgan o'g'lini qizini chiq endi sen ishla deydi agar u otasini qaramog'ida yashash kerak bo'lsa ham xuddiki begona odam uni uyida yashayotgandek otasiga soliq to'lab yashaydi ba'zi xonadonlarda shunaqa ijara to'lab yashaydi otasiga o'g'illar qizlar va yeyayotgan ovqatini ham pulini to'lash kerak kerak bo'lsa qozon tovog'i alohida bo'ladi o'zi o'zini oyligidan ovqatini pishirish kerak hatto kiyimlarini yuvsa otasini kir moshinasida haqqini to'lash kerak yoki borib ko'chadan yuvdirib kelish kerak ana shunaqangi hayot vujudga keldi endi u o'n sakkizga kirgan o'g'il qiz ish topgan taqdirda ham har doim ishdan ayrilib qolish xavotirida yashaydigan bo'ldi chunki ko'ryapti endi u agar u hozir ishidan ayrilsa uni o'zi tuqqan tug'dirgan ota onasi sig'dirmaydi endi begonalar jamiyatda uni birtariqalor sig'irmaydi siqib chiqarib tashlaydi shuning uchun ularda katta bir o'y sochini oqartiradi har doim shu ishdan ayrilib qolsam nima bo'laman degan narsa o'zini o'ldirib ham qo'yadiku ishdan bo'shatib yuborisha shuning uchun ular to'xtaydi hayoti shunday bu narsani o'sha kapital ishbilarmonlar yo siyosat sohiblari odamlarni o'zlariga shunday qaram qilish uchun shunaqa siyosatn chiqargan bu kapital hayot g'arbda bunday bo'lsa bu sharqda kommunist hayotda ham xuddi shunday davlatga odamlarni bo'ysundirish uchun shunaqa qilib shu hayot uslubi o'ylab chiqilingan bunaqangi hayotda keyin ayol borib borib o'zini ayolligini yo'qotadi asabiy kasalliklarga uchraydi nervu kasalliklarigaa ya'ni va bunday hayotdan qutulishni yo'lini istay boshlaydi uning yo'li nima jamiyatda o'zini o'rnini topolmaganlarga bunaqangi hayotdan qutulishni yo'li o'zini o'ldirish bo'ladi keyin shuning uchun ham ko'rasiz ko'pincha o'zini o'ldirish kuzatiladi ularda yosh bolalarida ham hatto armiyada ham qanchasi o'zini o'ldiryapti hatto puldorlari ham qanchasi o'zini o'ldiradi endi mana shu haqiqatlarni ko'rgan ayollardan siyosatchilari mutafakkiralari g'arb hayotini bundan ogohlantirib chiqishdi masalan ajasa kristi degani eng mashhur ingliz kotibalaridan u aytadiki hozirgi zamonaviy ayollar g'aflat bostirib qo'yilgan ayollar ular ya'ni aldangan ayollar demoqchi uni jamiyatdagi o'rni borgan sari yomonlashib boryapti biz ayollar bo'lsa ahmoqlarcha harakat qilyapmiz o'zimizni erkimiz erkinligimiz deb o'ylab deyapti ya'ni ahmoqlashtirilganimiz shunda demoqchi u bizni de erkinligimizdan kim manfaatlanyapti qarasang shuncha yillik ayolni mehnati uni erkinligidan erkaklar manfaatlangan deyapti ayollar manfaatlangani yo'q chunki oilada asli shu paytgacha erkaklar hamma narsani ta'minlashi kerakda ayol uyda o'tirish kerak yeyish kerak ichish kerak pishirish tarbiyalash kerak shu keyin ayolni erkinligi ishlash huquqi berilgandan keyin bu erkakni vazifasini yengillatdimi ayolni zimmasiga bo'lsa vazifa tushirdimi ana shuni aytyapti bizni g'ofil qilishdi deyapti ahmoq qilishdi erkinliging deb u erkaklarni o'zini erkinligiga kerak edi bu erkak bilan ayol o'rtasidagi tenglik haqqi degan narsa ana shu uchun chiqarilgandi erkaklar bizga o'xshab ahmoq bo'lmadi balki ular bizni shijoatlantirdi seni huquqing sen ham ishlashga haqqing bor ko'chaga chiqishga haqqing bor sen bir xotin tarzida uyda o'tiraverishingga majburmassan deb ular bizni ahmoq qildi shu bilan esa ularni kirimi ko'paydi oilaga va biz ayollar ulardan mas'uliyatni yengillatdik endi afsuslanarlisi shuki deyapti biz ayollar o'zimizcha o'zimizni nozik xilqat deymizda kun bo'yi baquvvat xilqatning mehnatini qilamiz deyapti erkakni ishini qilamiz ya'ni erta yettidan soat yettigacha kechqurun yettigacha ishlaydi mana shu haqida amerikadagi galub institut instituti e, bir tahlil o'rganib chiqib taqdim qilgan hozirgi ayollarni aytadiki oltmish besh foizi ishlayotgan ayollarni amerikada ya'ni avvalgi hayotdek manziliga qaytishni orzu <laughs> qiladi deyaptima huquqini berishdi işte. ayollar u uh, huquqdan bezori chiqdi o'zi endi biznikilar hali ko'rmaganda lekin o'sha narsani shuning uchun shu narsalarni orzu qilib yotadi biznikilar deganda ichimizdagi musulmonlarni ayollarini yoki farzandlarini nazarda nazartuapman o'zicha o'ylaydiki o'shanaqa hayot bir ozodlik deb o'ylaydi o'zini hayotini bir jahannam uy qamog'i deb o'ylaydi mana o'shani yashab ko'rganlar aytyapti oltmish besh foiz ayollar ıı, statistik tadqiqot o'tkazishgan paytda ana shu avvalgi kanisani zamonidagi hayotga qaytishni orzu qilganligini aytgan yuki uyda o'tirish ular o'ylagandi avvalda ular ham biz orzuyimizga yetdik ozod bo'ldik mehnat qilish huquqiga erishdik deb ammo qachonki yo'ldagi toshlar oyog'ini qonatgach bu mehnat ularni sillasini quritgach keyin yana o'zining oilasini bag'riga qaytishlikni ular orzu qilib qoldi deyapti ya'ni avvalgi hayotdek uy bekasi bo'lishni orzu qilib işte. qolishdi lekin ayol endi uyga qaytishni orzu qilar ekan unga jamiyat bunga yo'l qo'ymaydi chunki o'zi haligi poyezd yo'lida poyezd relsda ketayotgandek jamiyat bitta relsga tushib qolganda qaytaman desa ham qayta olmaydi endi hamma bir xil shu narsaga o'rganib qolgan uni kerak bo'lsa uydagi ota onasi ham sig'dirmaydi endi uyga qaytib kelsa yoki eri eriga yoqmaydi uyda o'tiraverishligi bunaqangi fikr hatto bizni ba'zi musulmonlarda paydo bo'lyaptiku hech ish qilmay uyda o'tirib deb gapiradi xotinni xuddiki bir tashqarida ish qilish kerakdek qilib yani endi musulmonlarda bunaqangi tushunchalar bor ekan g'arbda e'tiqod iymon axloq yo'q bat shuning uchun ham qaytaolmaydigan bo'ldi endi orqaga deyapti iloji yo'q va davlat ham keyin ularni qo'ymaydi bu narsaga ayollarni uy bekasi bo'lib o'tirishiga ayollarga ish o'rini yaratish kerak ish bilan ta'minlash kerak deb bir ayol uyidan chiqmasa tezda borib uni birdaniga buzishadi de, nimaga uydan chiqmaysan erig majburlayaptimi qizi uyda o'tirib qolsa ham xuddi shunday nima uyda o'tiribsan otang majburlyaptimi ana shunaqa qilib qo'ymaydi mana shunga bir misol skotlandiyada yevropada ya'ni ta'lim tizimi tadqiqotchilari bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda bir tahlil chiqarishgan bir ming besh yuz oltmish uchta madrasa skotlandiyada o'shanda bir ming besh yuz oltmish uchta mudarrisa deyapti ekan ya'ni o'qituvchi bir ming besh yuz oltmish uchta o'qituvchidan mingtasi o'qituvchilikni tashlab ketibdi nimaga tashlabdi deb tadqiqot o'tkazishsa ish tashlab ketganda xullas ya'ni bir ming besh yuz oltmish uchtadan mingtasi chunki erga tegibdi erga tegib endi eri uni oilasini boqar ekan shuning uchun tashlab ketibdi bu ahvolda ta'lim tizimiga qattiq putur yetadi deb shuning uchun keyin erga teggan ayollarni erlari ularni ishlamasligini shart qilishligini taqiqlashgan qo'ymayapti erlarga u ayolga ayolgau ishlashiga taqiq qo'yishligini endi buni qarshisi nima qila oladi ayol jamiyat qarshi uni ishlamay uyda o'tirishiga davlat qarshi o'zini uydagi eri qarshi bo'ladi kerak bo'lsa buni qarshisida ikkita yo'l bor ayol kishiga birinchisi bunaqangi jamiyat va davlatdan intiqom olish paytida yashaydik u alamzada bo'lib ya'ni shunday bo'ldi ham g'arb tarixi yaqin tarixiga qarasak bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda ingilda o'ttiz ikki ming bir yuz to'qson to'rtta o'g'irlik sodir bo'lgan bo'lsa bu hali endi politsiyaga yetkazilgani bu o'ttiz ikki mingtadan oshiq o'g'irlik ya'ni yetqazilmagani qancha olloh biladi xullas ana shuncha o'g'irlikdan oltmish foizi o'ttiz ikki ming o'g'rilikdan ayollar tomonidan sodir etilgan ekan yoshi o'ttizga to'lmagan ayollar tomonidan qolgani esa erkaklar tomonidan o'ttiz foizi o'n sakkiz o'n yettiga to'lmagan yosh bolalar tomonidan sodir qilingan keyin o'sha oltmish foiz o'g'rilikni qilgan ayollardan nega o'g'irlik qilding deb so'ralganda aksarini o'zi qaralsa pulga ehtiyoji ham bo'lmagan nimaga o'g'irlik qilgan shunchaki alamidan jamiyatdan intiqom olgan ertayu kech ishlayapti oyligini olyapti pul kerak emas unga lekin ishlab pul topayotganidan alam kelib ketgandan o'g'irlik qilgan ayolga o'xshab uyda o'tirib yeb ichishni istaganda endi uni iloji yo'qku endi o'g'irlik qilib mana shu tegin tomoqlik bilan yeb ichaman degan bir xulosaga kelgan ya'ni xayolga kelgan endi bu narsada ham qonun qarshilik qiladimi o'g'irlik jinoyatga qamalib ketishdan qo'rqadi ikkinchi yo'l uni oldida bunaqangi jamiyatdan xalos bo'lishlikka o'zini o'ldirish mana shuni tasdig'ini mashhur aktrisa marlin munroda ko'rasan deyapti u badavlat ayol butun dunyoga taniqli aktrisa bo'lgan lekin o'zini o'ldirgan umrini oxirida keyin o'zini o'ldirishdan avval nasihat qilib ketgan ayollarga qarang yevropani ayollariga kofira bu ey ayollar buyuklikdan qo'rqinglar va sizlarni rang barang yo'llar bilan aldayotgan odamlardan ogoh bo'linglar men yer yuzidagi eng badbaxt ayolman men chunki ona bo'la olmadim degan men uyda o'tirishni istardim menga bunga yo'l qo'yishmadi men oilalik bir sharafli hayotni istardim menga esa bunday qilishga yo'l qo'yishmadi ayolning haqiqiy saodati oilasida pokiza bir sharafli oila qurishida balki o'zi insonning saodati shunda deb oxiri aytadiki menga hamma zulm qildi shuning uchun men o'zimni o'ldiraman deb o'zini o'ldirgan va sinemada ishlash ayolni arzon bir matohga aylantirar ekan unga mashhur bo'lish shuhrat davolar bilan uni aldash ekan deb ayollarni mana shunday ogohlantirib oxiri o'zini osyapti u nima yetishmasdi unga mol shuhrat xohlagan erkagi hamma narsa bor hayotida lekin o'zini ana shu matohga aylanib qolganini his qilgan bugun o'sha butun dunyodagi tadqiqotlar o'tqaziliganda ham ko'p o'zini o'ldirishga harakat ayollardan uchrayotganining sababi mana shu ayollar erkaklarni qo'lida qo'g'irchoq bo'lib qolganda shunday qiladi o'zini o'ldirgisi keladi yoki jamiyatda o'zini o'rnini topa olmayotganda ana shunaqa o'zini o'ldirishga harakat qiladi yani mana vena shahrida ijtimoiy tabiblar tahlil qilib aytishadi ayollar erkaklardan ko'ra o'zini o'ldirishga urinishi ko'proq bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda o'zini o'ldirishga harakat qilganlar ayollar ichidan uch yuz sakson bitta ayol bo'lgan ekan bu degani o'sha bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda o'zini o'ldirishga uringanlarni ellik sakkiz foizdan oshig'i ayollar bo'lgan degan yarmidan ko'pi bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda ham besh yuz to'qsonta o'zini o'ldirish bo'lgan bo'lsa shuni ellik olti foizi ayollarda bo'lgan ellk olti foizdan ham ko'p ellik oltiyu yetmish uch foiz deyapti bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda ellik beshu to'qson ikki foizi yani ellik olti foizga yaqin o'zini o'ldirishlar ayollardan sodir bo'lgan shunindek o'spirin yigit qizlarni ichida ham o'n to'rt yosh yigirma yosh atrofidagi o'zini o'ldirishlar ko'pincha ularda ham qizlarda sodir bo'lganligi kuzatilgan bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda olti yarim foizga o'sgan shu qizlarda o'spirin qizlarda o'zini o'ldirishga urinish yoki o'ldirgan bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda oltiyuz sakson bir yuz sakson bir ya'ni foizga oshgan u ham shu qizlarda deyapti o'zini o'ldirish bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda ellikta qiz o'zini o'ldirishga harakat qilganda ushlangan hammasi o'sha vinada bo'lyapti endi vina shahrida bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda sakson to'qqizta qiz o'zini o'ldirishga uringanligi bu sakkiz yarim foiz o'sdi degani avvalgi yillardan ko'ra o'zini o'ldirishga harakat bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda bir yuz ellikta qiz o'zini o'ldirishga harakat qilgan o'n to'rt foizga oshdi degani bu bu degani har to'qqiz kunda bitta qiz o'zini o'ldirishga harakat qilyapti degan ham emas har to'qqiz kunda sitta oltita har to'qqiz kunda oltita qiz o'zini o'ldirishga harakat qilganligiga to'g'ri kelyapti bu yoki umumiy soni deyaptika ya'ni oltita odam o'zini o'ldirishga harakat qilgan har to'qqiz kunda o'shalardan to'rttasi qiz ikkitasi o'g'il bolalardan muhimi qizlardan ko'proq o'zini o'ldirishga harakat qilayotganlar yani, nimaga degan savol chunki ana yani shu axloqsiz muhit jamiyat davlat ayollarni bidor qilgan yo jinoyat qilish kerak jinoyat yo'liga kirib ketib undan qo'rqsa agar qamalib ketishdan boshqadan o'zini o'ldirishi kerak endi ayollar bu o'zini o'ziga jinoyati bo'lsa hali buni ustiga ustak jamiyatni ayollarga jinoyati ham bor endi ya'ni haligi nashavandlar bo bilmagan yoshlar ayollarni zo'rlab o'ldirib ketishi aldab ularni tashlab ketishi -şey, bundan boshqa ko'rinishlari ham jamiyatda ham hali ayollarga zulmi endi mana bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yilda amerikani bir viloyatlarida bir qizni o'lik holda o'rmondan topishgan ekan o'shanda politsiya qizni doktorxonaga olib borib o'ligini uni sifatlarini e'lon qilgan hamma yoqda gazeta jurnal televideniyada falon sifatli qiz mana o'lik holda topildi kimni qizi shu yoki xotini shuni olib ketinglar deb e'lon qilgan yani. ana o'shanda politsiyaga bir ming ikki yuzta qo'ng'iroq bo'lgan ekan uni o'sha qizni sifatlari haqida yana batafsil ma'lumot berishini so'rab bir ming ikki yuzta qo'ng'iroq bo'lgan bu nima degani u bitta o'ligi topildi ana shunga o'xshab o'ligi ham tirigi ham yo'q bir ming ikki yuzta oilada shunaqangi qiz yo'qolgan bo'lgan degani yana bittasi topilsa o'ligi De, ki, kim, içtip, bir min ikki yuzta joyan qo'ng'iroq bo'lyapt meni qizim emasmikan yoki meni singlim emasmikan deb shunaqa telefon qilishgan hammasi o'zini yaqini bo'lishligida shak qilardi o'sha qiz deyapti keyin o'sha sifatlarni endi telefondan eshitib qanoatlanmay dokxtirxonaga kelganlarning o'zi besh yuztaga yetgan jussani ko'rib ta'kidlash uchun o'z ko'zi bilan ko'rgani kelishgan kimni bolasi ekan menikim de yo'qmi yani. deb bu nimadan dalil ana shuncha odam ham qizini yo'qotgan bo'lgan degani xuddi o'shanaqangi sifatdagi qizini o'sha yoshdagi qizini yo'qotgan bo'lgan ular ham endi bu boshqa sifatlardagi boshqa yoshlardagi qizlar yo'qolgani qancha bu hozir o'sha yosh o'sha sifatdagi qiz topildi deganiga shuncha kelyaptida odamlar endi undan kattasi yoshdagisi bor undan kichkina yoshdagi boshqa sifatlardagi yana qancha yo'qolgan domdalaksiz shunaqangilar bo'lgan degani endi bu bitta shahardagi gap hali butun amerika miqyosida butun yevropa miqyosida qancha bo'lib ketadi endi bularni sanasangiz endi shuningdek taloq ko'payib ketishligi ham nisbati bir ming sakkiz yuz to'qsoninchi yilda olti foizga oshdi taloq keyin bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilga kelib oradan ellik yil o'tib qarang qirq foizga oshib ketdi birdaniga taloq amerika mana shunaqangi demokratik davlat bo'lib ibohiy hamma narsani muboh qilib axloq yo'qolgandan keyin taloq qirq foizga oshdi bu nima degani hamma oilani shu yarmi oila qurayotganlarni yarmi ajrashib ketyapti degani salkam yarmi ajrashadi degani keyin bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilgacha ham mana shu e, foizda turdi ajrashayotganlar soni qirq foizdan kamaymay turdi endi ayollarni ko'chaga chiqishligi erkaklar bilan aralash bo'lib ishlashidan kelib chiqqan ijtimoiy zararlar ham bundan qolishmaydi birinchisi masalan tarbiya buzilishligi ya'ni ayol ko'chada bo'lgandan keyin uyda farzandlarga tarbiya bo'lmaydi endi uni oldini olish uchun nima qiladi ular enaga yollaydi ayolni o'zi ko'chada uni bolalarini enaga tarbiyalaydi bu esa aslida haqiqiy tarbiyani bermaydi chunki birinchidan enaga ayoldek onadek mehr berib bolaga tarbiya bermaydi ikkinchidan agar bolani masalan bog'chaga olib borib tashlansa bola bog'chada bolalar bilan qo'shilib katta bo'lganda bolalar tushunchasida katta bo'ladi agar ota onasi bilan katta bo'lsa kattalar tushunchasida katta bo'ladi buni farqi bor bolalar bilan qo'shilib katta bo'lgan bolani va kattalar bilan qo'shilib katta bo'lgan bolani kattalar bilan qo'shilib katta bo'lgan odam katta bo'lib katta bo'ladi bola ya'ni yosh bolalar bilan katta bo'lsa elliktadek oltmishtadek bog'chada yosh bolacha fikrlar bilan ulg'ayadi unaqangi bola shuni tasdig'ini aliks karl degani aytadi tahlilchi hayvonlarda hatto sinab ko'rdik degan bir kuchuklarni kuchuklar küçükler bilan katta qildik kuchukni degani ya'ni itni bolasi va bir kuchuklarni o'sa katta kuchuklar ota onasi bilan o'sha o'zini jamoasi bilan katta qildik deydi kattalari bilan ya'ni itlar bilan ana shunda ko'rarding yosh kichkina haligi kuchukvachchalar bilan katta bo'lgan kuchuk layoqatsiz qobiliyatsiz qo'rqoq ana shunaqa katta bo'ladi katta itlar podasi bilan ota onasiga orqasiga ergashib katta bo'lgan kuchuklar bo'lsa ular ota onasidek hujumkor ana shunaqangi bo'lib katta bo'ladi deydi endi bularda shunaqangi bula, bula. bula o'zi bula, qonunni işte qo'yib olishdiku odamni psixologiyasini ham axloqini ham hayvonga qarab o'rganishdi shuning uchun ham hayvondan o'rganishyaptida lekin to'g'ri narsa bu hozir boshqa o'rinda noto'g'ri bo'lsa ham mana shunda to'g'ri haqiqatdan ham bunda nima demoqchi ayol ko'chada ishlab bolasini bog'chaga olib borib tashlashi jamiyatni ichidagi katta bo'layotganlarni yosh bola qilib tashlaydi demoqchi yigirmaga kirsa ham keyin o'sha yigirma ke yoshdan pastdagilardaka fikr qiladi hech qachon uni tepasidagia fikr qilolmaydi u chunki unaqangi odamlar ichida katta bo'lmagan qanaqa unaqa fikr qiladi kattalarni ichida katta bo'lganini ko'rsangiz boshqacha bo'ladi u yigirma yosh bola bo'lsa ham qirq yoshdaqa fikr qiladi qirq yoshlarni ichida katta bo'lganan mana shuni aytyapti bolani tarbiyasida uni psixologiyasini shakllanishligida uni atrofida qurshab turgan qolib muhitning roli katta kim qurshab turibdi uni shuninchu qarang yetimxonada katta bo'lgan bolalar jinnidek bo'ladi ularda bir yetishmaydi qandaydir bir aql xulq unaqa narsalar yo'q bo'ladi chunki shu bari o'ziga o'xshagan yetimlarni ichida katta bo'lgan kichkinalarni ichida islomda shuning uchun ham aksi rasululloh sallallohu alayhi vasallam siyratini qarasangiz sahobalar siyratida ham yosh bolalarni kattalarni ichiga tiqishga harakat qilingan masalan umar roziyallohu anhu ibn abbosni shuro majlisiga tiqib qo'yganliklari rasululloh sallallohu alayhi vassallam boshqa saho kichkina sahobiyalari bilan janglarga olib chiqishda siyosatda usamaimiz aytdi o'n sakkiz yoshida amir qilib qo'yganlar rumga armiya ketayotgan armiyaga misollar ko'p ya'ni mana shu o'sha kichkina odamlardan katta odamlar yasagan ikkinchi zarari ayol ko'chaga chiqishligini yoshlarda buzilib ketishligiga sabab bo'ladi bu ham shundan kelib chiqadi yuqoridagidan ya'ni uyda tarbiya bo'lmaydi keyin xohlagan ishini katta qilib kıl, e, katta bo'ladi farzandlar ularda axloq tarbiya buziladi endi bu yerda shunga statistik ma'lumotlar keltiribdi bu muhim emas hammasini o'qib o'tirishimiz bir o'qiymiz shu kifoya amerikada jinoyatlar haqidagi statistik tahlilni keltiradi rasmiy har qirq uch daqiqada bir yosh boladan jinoyat sodir bo'lar ekan har o'n to'qqiz daqiqada bir ayol zo'rlanar ekan bu endi yani, kelajakdagi gapni ki, ko'rib kelib aytmayapti hech kim o'sha kechagi undan avvalgi hayotni tahlil qilib aytilyaptida hisoblansa ana yani shu maktab yoshidagi bolalardan o'g'il qizlardan har o'n to'qqiz daqiqada bitta e, bola bir ayolni zo'rlagani yoki boshqa bir jinoyat qilgan har qirq sakkiz soniyada bir moshinaga hujum sodir bo'ladi yigirma soniyada birov narsasini ildirib qochish sodir bo'ladi har yigirma soniyada buni bugun internet hamma yoqda ko'rinib turibdi videolarda ko'rsangiz ham bo'ladi xususan janubiy amerikada qarasangiz braziliyada ana shunaqa meksikada ayniqsa mana shu rivojlangan chorrahalarda o'tirgan odamlar umuman tinch o'tira olmaydi o'zini narsasini olgandek xotirjam kelib pichoq tirab istagan narsasini talab qilib olib ketaveradi hatto armiyada ham bo'lmasam endi katta bir qonuniy muassasa endi armiya bir ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yilda bu ham endi mana o'ttiz yil avvalgi tahlillar ekan salkam ellik yil o'shanda o'tkazilgan tahlilda amerikani armiyasi ichida bir ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yillarda ellik besh ming ikki yuz o'nta ixtisob ya'ni zo'rlash sodir bo'lgan armiyada erkaklarni ayollar zo'rlashi erkaklarni erkaklar zo'rlashi kerak bo'lsa ellik besh ming ikki yuz o'nta bu degani bir ming to'qqiz yuz yetmish uchinchi yil ya'ni bir yil avvalgi ko'rsatkichdan to'qqiz foizga oshgan degani bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yildan to'qqiz foizga oshyapti bir ming to'qqiz yuz bir ming to'qqiz yuz yetmish uchnchi yildan bir foizga to'qqiz foizga oshyapti bir ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yildan ya'ni ellik besh mingga chiqyapti zo'rlash endi bu hali hisob kitobdan o'tgani ro'yxatdan ya'ni o'tmagani bosib bosib qiib yuborilgani yopilgani qanchaaa endi bu yana hali bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yillardagi gap endi hozir qancha olloh biladi uchinchi zarari fitrat buzilishi bu ham tushunarli fitrat buzilishi degani erkak erkaklik fitratini yo'qotishi ayol ayollik fitratini yo'qotishi uni hammasiga ana o'sha fruid nazariyasi sodir bo'ldi e, sabab bo'ldi u aytdikku bola o'sha besh yoshida shakllanayotgan paytda uni jinsga fikri shakllanadi deydi o'shanda bular bo'ladi uni e, agar erkakka moyil bo'lib ketsa o'zi erkak bo'lsa ham bachavoz bo'lib ketadi ayolga moyil bo'lib ketsa o'zi qiz bo'lsa ham ayol bilan aloqa qilishga o'tadi ya'ni farzandni ota onasiga bo'lgan muhabbati uni jinsini shakllantiradi deydi nazariyasi o'sha bunga ba'zi misollar keltiribdi ularda endi tushunarli to'rtinchi zarari aqliy va asabiy kasalliklar kelib chiqishligi axloqsizlik shuni ortidan siqilish shunaqa jamiyatda yashagandar sog'liqni saqlash vazirligi butun dunyo bo'yicha o'sha tadqiqot o'tkazgan bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yla aytadiki dunyo bo'yicha qirq million shaxs aqliy kasallikdan ozor chekyapti va sakson milliondan oshig'i e, dori darmon narkotikka qattiq o'rganib qolganligidan ozor chekyapti va bunga qo'shimcha yana ikki yuz million shaxs aqliy iztirobdan ozor chekyapti aqliy iztirob ya'ni shu e, majnunlikka o'xshagan narsa faqat to'liq jinni ham bo'lmaydi mana shunaqa narsa aql istirob bularni hammasi shunaqangi axloqsiz jamiyatda odam o'zini o'rnini topolmayotganidan kelib chiqyapti mana shuni sababi haqida tahlilchilar o'rganib chiqib xulosaga kelishdi oxiri shu jumladan ida ilin degan doktoro ayol kishi ya'ni o'sha aytadiki jamiyat ichidagi bu nuqsonlar aqliy Iı, kasalliklar hammasining sababi tahlil qilganda ko'rinyaptiki oiladagi axloqsizlikdan ya'ni işte, o'sha oiladagi axloqsizlik jamiyatdagi axloqsizliklar ulg'ayotgan farzandlarni shunaqa aqliy faoliyatiga ta'sir qiladi shuning uchun ham ayollarni uyga qaytishligiga endi targ'ib qilishimiz kerak shunda axloqlar o'zining o'rniga qaytadi farzandlar onasining rioyasiga qaytadi ularda o'sha onaning e, tarbiyasi mehri yetishmagandan shunaqangi holatlar vuzuga kelyapti deyapti buni de bitta yo bitta yo'li ayol avvalgidek o'zining manziliga qaytishi ya'ni uyga qaytishi lekin bunaqangi tahlilchilarni gaplarini siyosiy tarzda ham axborot tarzida ham amalga olishmaydi tarqatishmaydi sababi aytdik o'sha g'arb siyosatini amerikani ham yevropani ham hammasini moliyaviy asoslar bilan yahudlar egallab olgan ularga o'sha narsa kerak g'arb hayotini tamom qilish boshqalarni ham ummiy deb o'zidan boshqa hammani yakson qilish kerak ularga shuning uchun e, ham bizda odamlar o'ylaydiki go'yoki g'arb ittifoq qilganda o'sha nazariya to'g'riligiga ya'ni ayol ishlashi shunaqangi demokratiya degan narsalar aslida esa mana qancha ularni yozuvchi tahlilchilardan so'zlaridan ko'rinyapti hech ittifoq qilgan siyosati emas u g'arbni ham lekin ularni ovozini tarqatishmaydi endi mana bular g'arb kapitalizm hayotidagi axloqsizlikni zararlari natijalari bo'lsa bu yoqqa qaraylik endi shu shua jamiyatdagi axloqsizlik zararlarini ularki ya'ni kommunistlar endi rossiya shunga o'xshagan xitoy ular aytadiki moskvadagilar xususan g'arbdagi hayotni bu unaqangi axloqsizlashib ketganining sababi nima emish kapitalizm emish endi bu o'ziga muxoliflik uchun o'shanga to'nkyaptia muammoni sotsializm aqidasi kapitalizmga qarshiku ya'ni muammoni o'shanga olib borib taqyapti g'arbni soxta demokratiyasi emish shuning uchun ularda hayot shunaqangi og'irlashib ketibdi o'zini o'ldirishlar axloqsizlik jinoyatlar sodir bo'lyapti an ho'p endi bularni o'zini hayotiga qarasak unda sotsializmga yani, asoslangan yani, yoki sizlarni o'zinglar aytgan kommunizm demokratiyasiga asoslangan yani, hayotga qarasak g'arbnikidan bu ham masalan ruslardagi ayollarni buzilishini qarang g'arbdagi ayollarni buzilishidan qolishganmi umuman farqi yo'qku aksincha yevropadagi aksar fohishaxonalar ayol qizlarni rossiyadan ukrainadan olib ketadi o'zlarinikidan ko'ra u yoqdan ham ko'proq olib keladi demak bu iqtisodiy siyosatni unga aloqasi yo'q sotsializm kapitalizm degan narsani yoki kommunizmga asoslangan demokratiyani yoki g'arbdagi kapitalizmga asoslangan demokratiyani bu yerda de farqi yo'q ikkalasini ham muammo ikkala shu siyosatni ham kelib chiqqanida uki dinsiz sekulyarizmda ya'ni axloqni chetga surib qo'yib hayot qurishda faqat endi bu jamiyatlarda siyosat qattiq va axborot davlatga to'liq bo'ysunadi erkinligi yo'q axborotlarda shuning uchun ham g'arbdagidek ko'p tarqalmaydi masalan g'arbda endi baribir axborot erkinligi shunaqa narsalar borku so'z erkinligi degan shuning uchun ularda chiqib mana shuni gapiruvchilar ko'pligidan olam o'ylaydiki hamma fahsh amerikada bo'lyapti faqat rossiyada yevropada bo'lyapti o'ylaydi aslida esa qarasang deyapti bu yerda ham xuddi shunday rusda ham xitoyda ham xuddi shunday kerak bo'lsa lekin ularda siyosat qattiq axborot qattiq davlatni qo'lida bu narsalarni ko'pincha tarqatishmaydi dushmanlar oldida bir kulgi bo'lmasligi uchun o'zimizda ham shunaqaku hammayoq faxsha munkarga botib yotibdi lekin bitta yo ikkita bir musulmonlarni hayotidagi narsani hamma yoqqa jar solib ovoza qiladi o'zini qarasangiz hamma yoqda mana chet elda ham o'zimizda ham ayollari fohisha bo'lib yotibdi keyin u ya'ni kommunistlar hayotida ham g'arbdakidan qolishmaydigan darajada ayolni ular ham matohga aylantirib qo'ygan ularda ham ayollar huquqi degan gap bor ishlaydi ayollar ertayu kech u yerda ham ayol ishlab bir matoh tarzida ayolligini yo'qotib nolib o'zini o'ldirib qo'yishini film tarzida o'zimizda ko'rsatib berishganu shuni o'tgan darslarda ham aytgandim shu otamdan qolgan dalalar degan filmda ko'rsatib bergan ayollar tappi qilib paxta terib joniga tegandan ana shu kommunist hayotda oxiri oh, o'zini o'ldirib qo'yishgan buni g'arbdagidan nima farqi bor buni kapitalizm hayotidagidan o'zimiz ham ko'p katta bo'lganmiz hammamizni onalarimiz shunaqa katta bo'lgan ertalabdan kechgacha ishlaydi paxta teradi yana oilani boqish uchun chiqib ko'chada bozorda ishlab yuribdi mana ayollar hech buni o'zicha e, haligi ruslar kommunistga asoslangan siyosati o'zicha u kapitalizmni ustidan kulaydigan ahvoli yo'q bir xil ikkalasi ham keyin yana o'sha g'arbdagi siyosatchilar sharqdagi ruslarni hayotini ruslarga tobi bo'lgan bizga o'xshagan davlatlarni hayotini tahlil qilib nima deydi qarang bu shu sh nizomlarni qarasang ya'ni shu kommunist nizomlarda odamlar qizil chiziq bilan o'ralgan ya'ni chegara bilan demoqchi o'shandan chiqishga haqqi yo'q keyin oilani qarasang bitta xonada yashaydi o'tirishi ham uxlashi ham oshxonasi ham o'sha xona bo'ladi deyapti xuddi o'zbeklarni hayotini tasvirlayapti deb o'ylaysiz to'g'rimi lekin aslida ana shu ruslar boshchiligidagi hayot hamma davlatdan shunaqa o'zi bitta xonada ham yotoqxonasi ham oshxonasi ham mehmonxonasi o'sha yer bo'lad keyin yana unga boshqa bir davlatdan quvg'inga uchragan vatanxoin deylingan odamni olib kelib o'sha seni xonadoningga tiqib ham qo'yadi keyin yana deyapti ya'ni hozir mana xitoyda shunday qilyaptiku uyg'urlarni ichiga bitta xitoylikni olib ketib tiib qo'yadi yoki xitoyliklarni tarbiyalash e, uyg'urlarni tarbiyalash uchun boshqaoib borib bir xitoyliklarni ichiga qo'yib qo'yadi o'zimizda ham mana tatar karis rus va boshqa millatlar har xilidan bor edi boshqa o'zini yurtida o'sha bir quvg'inga uchragan davlat tomonidan bir jinoiy javobgarlikka tortilganda surgun qilingan endi olib kelib uni majbur sizni bir xonadoningizga joylab qo'yadi o'zi bir odam bitta uyda o'ttiz kishi yashayotgan bo'ladi deyapti yoniga olib kelib tarbiyalanish uchun deyilgan odamni ham suqib qo'yadi keyin yoniga yoki o'sha o'zlaricha demokratik davlat deb atagan boshqa bitta moskvaga tobi bo'lgan davlatdan ishchilar kelib seni xonangda sen bilan sherik bo'lib turadi deyapti endi bu yerda hozir mana rossiyadagi hayotni tasvirlayapti o'ylaysiz ya'ni bitta xonada mana ellikta odam ishchi bo'lib kelib yashaydi chet davlatlardanda demokratik deb nomlangan davlatlardan deb endi kezatyapti moskvaga tobe bo'lgan demokratik davlatlardan ishchilar kelib bitta xonada o'ttizta odam yashaydi yashaydideyapti keyin qarasang bitta hammomda elliktalab odam sherik bo'ladi erkaku ayol aralash aralashyana deyapti shunday haqiqatdan moskvada yashayotgan ishchilarni qarangiz mana shunaqa yashaydi hammasi mana moskvada emas umuman rus rusda yashayotgan yerda keyin qarasang ota onaning karvatini yonida bolalar qator <laughs> bo'lib uxlayveradi deyapti ota ona qanday qo'shiladi u qanday birga bo'ladi ular farzandlar ko'rib qolmaydimi ko'rib qolsa ham hech narsa qilmaydi yoki pardani orqasida buyoqda er xotin yashaydi pardani orqasida bu yoqda bo'ydoqlar yashaydi er chiqib ketsa keyin xotinni yo'ldan ham oib qo'yaverishai bir xonani kunduzi oshxona qilib ishlatishadi kechqurun yotoqxona qilib ishlatishadi deyapti endi bu bir misol ana yani shuni ortidan aytmoqchiki shunday aralash quralashlik ortidan qancha faxsh munkar axloqsizliklar kelib chiqadi demoqchi buni hamma biladi hech kim inkor qilmaydi qancha odamlar o'zini do'sti birodarini xotini bilan zino qilib qo'yapti shunaqangi joylarda yashab xiyonat qilib qo'yyapti xotinlar eriga erlar xotiniga endi zavod fabrikalarda minglab odamlar ularni padvallarida yotib ishlashligini bo'lsa aytmay qo'yaverdei ishchilar boshqa joy yo'q borib yashashga zavod fabrikalarda podvollarda shu xonalarda minglab odamlar yashaydi axloqsizlik buzuqlik shu darajaga yetganidan u yerda sen yashashing shart emas sayyoh bo'lib borsang o'zi buzuqlikni his qilasan debdi ya'ni masalan bir odam bir joyda jamiyat buzilib ketganini his qilish uchun bir iki kun yashash kerakku hech bo'lmasam shart emas shunday sen turist bo'lib bor samolyotdan tushib aeroportdan chiqqaningdan o'zi buzuqlikni his qilasan deyapti hamma yoqda ayollar fohishalar o'ziga chaqirib turgan buzuqlar shunaqa endi agar bu kommunistlar aytgandek buzilishni sababi g'arbni demokratik siyosati yoki kapitalistik siyosati bo'lganda bu o'zlarid nimaga bunchalik buzilib ketdi deyapti biz aytamiz ikkalasi ham to'g'ri ikkalasi ham buzilgan lekin ruslar aytayotgandek faqat kapitalistliklik yoki demokratiya emas uni buzgan umuman ana shu dinsizlik axloqsizlik bolgan yani keyin bu hukumatlarda qasddan xalqni buzishga harakatni ham ko'rasan deyapti ya'ni kommunistik hukumatlarda nima uchun odamlarni siyosatdan mashg'ul qilish uchun qasddan xalqni buzib o'sha shahvoniy narsalar bilan ovora qilishadi boshqa narsalarga aqli ishlamasinda yetmasin ham aqli shu jamiyatni hukmron bo'lib turgan bitta partiya bor kommunistik partiya o'sha boshqarib tursin boshqa narsaga sen aqlingni ishlatma keyin oila degan qadriyatni ham ular yo'qqa chiqarishgan shuning uchun ham qarasangiz mana rus xalqida oila qurayotgani kam oila qursa tug'maydi ham chunki quruq uni mas'uliyat mashaqqat quruq zarar deb biladi shuning uchun ham oila qurish yo'qolib ketayotganidan ruslar mana oila qur fuqarolik beraman bola tug' uy beraman pul beraman deb yotibdi qarasangiz mana agar bu xatarlik darajaga bormaganda ular shu musulmonlarga yoki chetdan kelgan boshqalarga shu narsalarni taklif qilarmidi uy berish fuqarolik berishdi işte, pul berishdi işte. taklif qilayotgani dalilki de u o'sha tug'ilish va oila qurish shu darajada kamayib ketgan xatarlik darajaga borgan millat qirilib ketish darajasigacha borgan shuning uchun ham o'ziga qul deb bilgan yoki o'ziga shu dushman deb bilgan boshqa davlatlardan kelganlarga ham fuqarolik beraman uy beraman deyotiba tug'sang tug'dirsang deyapti uylansang yoki okay. arab davlatlariga boringchi bir yetti avlod yashasangiz ham sizga fuqarolik bermaydi arab davlatlarida de. uy bermaydi bir tiyin bermaydi aksincha sizga buacha soliqqa botirib tashlaydi nimaga chunki ularni ehtiyoji yo'q musulmonlar bo'lgani uchun xalq hamma uylanib yotibdi hamma ko'payib yotibdi zino o'zi shundoq ham deyarli uchramaydi bunday de, ko'cha kuyda faxsh munkar yo'q ana shu uchun bunaqa narsaga ehtiyoj yo'q mana musulmon arab davlatlarida de. agar <laughs> qaysiki davlatda shunaqangi siyosat bo'lsa demoqchiman u faxsh munkardan chiqqan odamlar uylanmay qo'ygan shahvoniy ko'rinishda <laughs> foydalanib yuraveradi bir <laughs> biridan oilaga ehtiyoj yo'q mana shu narsani marshal aytadi qarang ochiq aytgan o'zining xutbasida xalqqa qarab aytadi biz ey xalq ayollar va aroqni sizlarga berdik sizlar bo'lsa bizga siyosatni beringlar degan mana kommunistik siyosatdagi o'sha marshal o'zi aytyapti shu gapni nimani ustiga asoslangan bizdagi davlatlar ham aynin mana shu narsaga asoslangan sen ich ye zino qil siyosatni bizga ber bo'ldi boshqa narsaga bo'lmasin biz ham senga boshqa narsaga indamaymiz ha siz aytishingiz mumkin axir telvioardan fosishaxonalarni bosdik tungi deb chiqarib yotbdiku desa u davlatga soliq to'lamay qo'ygani bo'ladi u o'sha uchun shunday qiladi davlatga soliq to'lasin hech kim uni bosib televizordan chiqarmaydi kurahda noqonuniy deb gapiradi bu degani nima qonuniy bo'lsin qilaverginei degani shuning uchun ham bu kommunistlik hayotda qarasang ham ayollar eng arzon matoh bo'ladi ayollar o'sha jamiyatda ko'rasan erkagga uch bo'ladi deyapti o'zini otadi erkakka ya'ni shu hayotni hayotda endi u ham e, ishlashdan boshqadan bezor bo'lgan kimgadir osilib olish kerak o'shanaqangi hayotdan qutulish uchun bir badavlat odam bo'lsa taniqli odam bo'lsa 'shu osilib olib u hayotidan qutulishni istaydi xususan begona odam bo'lsa deyapti mana kelginda odam bo'lsa u yerga borsang ularni jamiyatida ayollar senga osilib oladi mana o'zimiz bunda shamandalik holatni ko'rdikku bir turk aktyori borganda yuztadek qiz bu yoqda ellikta bu yoq'da ellikta ikki qo'liga osilib olishgan meni olib ket deganday qilib nimadan mana shu narsa demak odamlar ayollar o'zini o'rnini topolmayapti degani ha o'ziga kerakli hayot muhit yo'q ularda kimdir kelsa o'shanga osib olib qutulishni istaydi karsga tegyapti shuning uchun shu o'zbekcha hayotdan qochib qutulish uchun turkka erga tegyapti borib axir xor bo'lasan baribir deb kelajakda nechta misollar koltir ko'rsatilsa ham unga endi baribir man hayotda ham aziz emasmanku deydida xor bo'lishdan qo'rqmaydi shundoq ham xor chunki shuning uchun ham ko'rasanki odamlar shunaqangi kommunistik davlatlarda hayvonlar yashagandak yashaydi deyapti endi bu g'arb siyosatchilarini gapi lekin to'g'ri gap garchi o'sha dushmanini endi yomonlash maqsadida aytayotgan bo'lsa ham to'g'ri gap ular ham xuddi shunday qiladi o'z navbatida aytdik ruslar ham dushmanni yomonlash uchun g'arb shunaqa qilib ularni sharqdagi siyosatchilar yomonlab beradi lekin ikkalasida ham gapida jon bor ikkalasida ham ana shu hayot haqiqat demak yevropadagi dinsiz kapitalizmga asoslangan hayotmi yoki sharqdagi dinsiz kommunizmga asoslangan hayotmi ikkalasi ham bularning sababi ollohga kofir bo'lganda ekan ularni va o'z dinlarini inkor qilganlarida va bashariyat havosiga hukmni topshirganlarida haligacha haligi qozig'ini topolmayotgan hayvondek bular haligacha bir to'g'ri nizomni topolmay yuribdi shuning uchun ham bu ollohning qonuni olloh oyatda aytgan kim mening zikrimdan ya'ni shu yo'lanishimdan manhajimdan yuz o'girsa unga ana shunaqangi tang hayot bor degan qaysi teshikdan aylanib kelsa ham kommunizmdan keladimi kapitalizmdan keladimi qayerdan kelsa ham ollohning sunnati mana shunaqa xalqida modomi ollohga qaytmas ekan to'g'ri dinga qaytmas ekan bu hayotdan chiqaolmaydi ular borgan sari bunaqangi hayot zararga kiradi mana shu yerda qisqacha bir misollar bilan axloqdagi va jamiyatdagi sekulyarizmning ko'rinishlari va zararlarini gapirib chiqdik qisqacha bir misollar bilan keyingi mavzuda endi adab va fandagi adabiyot va fandagi sekulyarizm ko'rinishlari natijalari zararlari haqida gapiramiz inshaalloh keyingi darsda mavzuyimiz mana shundan boshlanadi allohu alam